16 yillik ish stajiga ega bo'lgan Abdumo'mindan qimmatli maslahatlarni sizlarga ham bo'lishamiz. Abdumo'min, mahsulot men zo'r bo'lgani bilan nima xatolik qilsa, usta xatosi ko'rinadigan holatda bo'lib qoladi. Eng birinchi o'chirda tegidagi profilini noto'g'ri tortadigan bo'lsa, unda ko'z bilan tortsa, bu yoq 1 mm o'ynasa, oxiriga borib 5-6 sm o'ynab ketadi. Shuning uchun mana shu lazerda olamiz hammasi. Shunda xonadoninglar ko'rinish, vizualga qaraganda tekis bo'lib turadi. Hech qanaqa qing'ir qiyshigan narsa bo'lmaydi. Xonoboddagi xonadonimizni ham 270 kvadrat o'lchaganmiz, 267 kvadrat bilan bitkazib berdik. Mana men ko'rib turgan dizaynlar juda ham menga yoqadi. Rombik bo'lib rombik emas, patnis bo'lib patnis emas. O'zgacha dizayn deyapman.